avzu billahi mina shaytonir rojim bismillahi rohmanir rohim foydalar mavzusidan bir yuz o'n oltinchi foyda olloh bilan mo'min o'rtasidagi savdo mohiyati haqida xolid harbiy degan kishi aytadilar men misrlik shayx rufai surur bilan birga o'tirgandim shayx rufai surur bu yaqinda olamdan o'tgan misrlik shayxlardan shu kishi bilan o'tirgandik misr hukumati bizni qo'lga olish arafasida edi ya'ni har lahzada ushlab ketish xavfi bor qidiruvda mana shunday xavotirda turgandik shunda shayx rifai surur bir muddat sukut qilib turib menga qarab aytdi deydilar bilasanmi degan sen din uchun nimadir qildingmi aniqki nafsing ziddiga amal qilayotgan bo'lasan shuni unutmagin degan sen din uchun harakat qildingmi bilginki sen nafsingga ahlingga molingga ziyon beradigan yo'lga kirding bu qo'rqitish uchun emas toki tayyor bo'lgin va de, yani. yo'l asnosida shunaqangi hodisalar sodir bo'lganda men buni kutmagandim deb dovdiramagin ya'ni o'zi yo'l shunaqa sen bu din uchun amal qilishga kirdingmi nafsing ziddiga ki amal qilgan bo'lasan har bir din uchun qilgan harakating o'zingga ahli oilangga tinchligiga kelajagiga hatto xatar bo'ladi din uchun harakat qilish shunaqa bo'ladi asli ana shu olloh mo'minlar bilan bay qilishining ma'nosidir degan ekanlar mana bu da'vat haqiqatini tushungan kishining so'zi mo'minlar bilan Alloh bay qilishi deganda tavba surasini 111-oyatiga ishora qilgandilar. Inna Alloh hashtaro minal mu'minina bir yuzi o'n birinchi lahumul janna. Alloh mu'minlardan jonlari va mollarini sotib oldi ularga esa evaz qilib jannatni berish evaziga alloh yo'lda urishadilar o'ldiradilar va o'ldirilinadilar. demak mana bunda olloh azizvajalla Allohga mu'minning iymonini ey robbim menga jannatni ber deishini savdo deb nomlayapti demak biz Alloh bilan savdo qildik shuning uchun buni davomida olloh taolo degan. mana bu qilgan savdolaring bilan xursand bo'linglar demak olloh buni savdo deb nomladi mo'min bilan olloh robbisi o'rtasida savdo mo'mindan nima mo'mindan joni mo'mindan ahli oilasi birodarlarini joni va ularni tinchligi va mollari qurbon bo'lish evaziga mo'minga olloh jannatni va'da qilyapti bu jannatki bugun biz xotirjamgina yo robb janna deb qo'yamiz ey rob men sendan jannatni so'rayman deb qo'yamiz ba'zimiz esa xotirjamgina yo rob rasululloh sallallohu alayhi vasallam yonida bo'lsam men ham jannatda deb qo'yamiz xuddiki bu orzu bilan yoki e faqatgina haligi issiq ko'rpada ya rob deb yotishlik bilan erishiladigandek qachonki agar bu so'raganimizdan keyin shu uchun bizdan ham talab qilingan haqqi uni talab qilinsa ya'ni olloh yo'lida endi shu jannatni so'raganimizdan keyin shu yo'lda bizga qiyinchilik kelsa nafsimizga xatar kelsa ahlimizga xatar kelsa molimizga xatar kelsa tinchligimiz buzilsa endi shu uchun biz nima savdodan qaytib yuoramizmi biz o'zi bilmaganmidik nimani evaziga so'rayotganimizni jannatni mohiyat mana shunday odamlarni hamma iymon yo'liga kiraveradi ana shu joyda ajraladi hamma jannatni so'raveradi ana shu joyda ajraladi haligi yo'lga o'tib oladi keyin yani. bir ayol itni sug'orib ham jannatga kirib ketgan ekanku deydi ollohni xohishini o'zini xohishiga aylantirib oladi ya'ni u uh, itni sug'orib jannatga kirgan ayolni olloh xohladi jannatga kirishini o'sha itni sug'orsa ham lekin sizu bizni xohishimiz bilan bo'lmaydi u itni sug'oramizmi odamni sug'oramizmi ollohni xohishi bilan bo'ladi u odam bugun oddiy hayotda o'zini bir ellik yil oltmish yillik umrini ehtimol narsaga tikmaydi ehtimol narsaga ya'ni bo'lishi ham mumkin lekin katta xatar ham bor degan narsaga tikmaydi qo'rqadi yo'q yo'q tinch o'tir deydi ellik yil oltmish yil umrini xatarga tikmaydi xuddi shuningdek mana bu topgan bir to'rt so'm besh so'm pulini xatarlik tijoratga tikmaydi ming marta o'ylaydi kechalari bilan uxlamay fikr qilib chiqadi tiksam nima bo'ladi ish yuradimi yurmaydimi ziyon ko'ramanmi ko'rmaymanmi aslidaki ziyon ko'rsa ham bu tugadi hayot degani emas lekin odam shu to'rt so'm puliga shuncha qiladi lekin mana bu yerda siz endi oxiratiz u ya'ni abadiy yo jannat abadiy yo do'zax o'shanga siz shu xatarli narsani tikasizmi ya'ni bir ehtimol it sug'orib men kirib ketarman jannatga deb ehtimol bilan ish qilasizmi oxiratga u yerda to'g'irlanib bo'lmaydi mana bu yerda to'g'irlanishingiz mumkin u yerda to'g'rilanib bo'lmaydi mana bu yerda bankrot bo'lsangiz ham ishingiz orqaga ketsa tijoratga chiqqaningizda uni yana oldinga yurgizish yuborish imkon bor tirik ekansiz bilakda kuch bor ekan bizillah alloh razzoq beradi ana yerda yo'q tamom tugadi mana yerda topganingizgina bo'ladi o'shanaqangi haligi hayolparastlik bilan odam jannatga kirishni orzu qiladimi albatta ana bu yerda hozir shayx rifai o'zlariga va yonidagi haligi shogirdiga shunday deb tasalli bildirgandilar sen xavotir olma u bo'lishi kerak narsa bu da'vat yo'lida bu uchun endi sen orqaga qaytaman deb o'ylama ollohni bir qonuniki o'sha paytda orqaga qaytsangiz ham sizdan rozi bo'lmaydi ular baribir baribir siz o'sha yerda birinchi bo'lib qurbon bo'ladigan odam bo'lasiz tarix bunga guvoh bugungi voqelik bunga guvoh mana yalinib yalpaying oyog'ini tagiga baribir birinchi bo'lib qurbon bo'lgan siz bo'lasiz vaqtincha siz bir kun kechroq qurbon bo'lishingiz mumkin haligi turib yurganlar sobitlar bir kun avval qurbon bo'lishi mumkin lekin oxir oqibat qurbon bo'lasiz baribir natijada dunyoyingiz ham harob bo'ladi oxiratingiz ham harob bo'ladi shuning uchun sobit turing moliniz <malli's> ketyaptimi bu yo'lda ahliz ketyaptimi nafsiz ketyaptimi sobit turing yo'l shunaqa o'zi siz ollohga topshirib bo'lgansiz bularni hammasini ham endi evazda ham yana savdodagi tovarni so'raysizmi ya'ni bozorga borib tasavvur qiling savdo qilyapsiz siz bir do'kondan bir narsa xarid qilyapsiz haligi ham narsani olib ham pulni ham qaytarib berdiysizmi keyin xuddi shunday bo'ladi hozir jannatni de ber desangizda keyin yo rob nimaga meni bolamni olding qichqiradi ba'zilar yo rob nimaga otamni olding ya rob nimaga me meni mol dunyoyim orqaga ketyapti nimaga me ke menga yordam bermayapsan siz nimaga evaziga savdo qilgansiz to'g'ri olloh rahimlik hamma vaqtni ham olaveraman demadi ana shu bolangni olaman endi ko'zin chinqirtirib seni demadi yoki mol dunyoingni olaman endi seni chinqirtirib demadi olloh bizga aytgani shuki bor yo'g'i ana shu bo'lishi mumkin sen tayyor bo'l shunga dedi olloh rahm qilib gohida haligi o'sha o'zizni boshingizdan qolsin o'sha mol dunyoyingiz bola chaqangiz o'zizga buyuradi gohida allohga kerak emas lekin gohida tayyor bo'l hamma narsaga degani o'shanda kish musibat paytida dovdiramaydi yo'li ha o'zi bo'lishi kerak edi Yolo, uzu, de deydi mana sahobalar hamma yoqda kofir qurshab olibdi u, u, u kelar ekan bosib olar ekan o'ldirib ketar ekan hammani desa sahobalar aytishdiki va rasullh deyishdi shuku o'zi alloh bizga rasululloh va'da qilgan narsa rost aytibdi olloh rasul to'g'ri bo'libdi mana nima biz bui bo'lmaydi deb kutayotgandikmi bo'lishi kerak edi bu mana shunaqa qabul qilishdi vakil qilishdii kelavermaydimi kelsa o'zi yo'l shunaqa ha o'lsak nima biz harom bo'lamizmi ketdikmi shu bilan yo'q jannat kutyapti bizni evaziga mol dunyomiz yo'qolsa dunyodagidek kasot bo'lgandek bo'ldimi tugadimi shu yo'q olloh bir barobarga o'n barobar yetti yuz barovar undan bar bar ko'p qilib mana u yerda haligi bankka hisobga qo'yganingizdek qilib ko'paytirib yotibdi olloh yo'liga ketgandan keyin xursand bo'l bu savdo bilan dedi xursand bo'ladigan savdo bu bankrot emas bu odam bu yerda mana suhayb rumiy sahobalardan mana mana shu moli bilan butun olloh yo'lida qurbon qilib mol dunyosini jannatni sotib olgan kishilardan bu hijrat qilib chiqayotgan vaqtlarida kofirlar u kishini qurshab oldi sen shuncha pulni topib o'zi kelginda odameding endi osoncha chiqib ketaman deb o'ylaysanmi yo o'lasan shu yerda yoki bizga pulni ayt dedi suhay pulni aytdi qayerdaligini haligilar suhaybni o'z holiga qo'ydi butun umrlik sarmoya mana qarang butun umrlik sarmoyani kofirga berib ketdi qutulib rasululloh sollallohu alayhi vasallam kutib oldilar suhaybni suhyb savodo qutlug' bo'lsin ey suhayb dedilar hozir odamlarga ming bir bahona bor chiqib ket desa yo'li yo'q deydi aslida mana shu pulini berib yo'lini qilib chiqib ketsa bo'ladi yo'q qizg'anadi ha sahobalar ham mana umrini bo'yi sarmoyasini berib ketgan o'sha iymonni olib qochish uchun alloh taolo ana shu haqida oyat tushirdi manaodamlardan shunday odamlar borki mana mard odamlar ollohni roziligini istab o'zini nafsini sotib oladi ya'ni iymonini qutqaradi degani butun mol dunyosini berib bo'lsa ham iymonida qutqaradi endi olloh o'shanga baraka bermadimi madinada ochidan o'ldimi suhayb kelib mana qiyomatgacha zarba masal bo'ldi hech ochidan o'lmadi hech kim muso a roziyallohu anhu mana bor yigitligi navqronligi go'zalligi eng quraysh yigitlarini ichidagi old yigitlardan edi hammasini qurbon qildi islom yo'lida sahobalar tushunib yetardi bu narsani hatto o'lganda keyin mana kafallanishga kafani yo'q bo'lib o'ldi alloh chunki sotib olgandi ulardan nafslari yo'q mollarini kimdir sahobalardan onasini qurbon qilgan mana ammar roziyallohu anhu otasini qurbon qilgan kimdir bolasini qurbon qilgan asmo bin bakr abdulloh zubayr mana qatl ketdi shahid bo'ldilar mayda mayda bo'lib ketdi hochga osilib hajjosh o'ldirganda olib kelib asmo o'z qo'llari bilan bolasini mana jasadinina shu mayda mayda bo'lib ketgan jasadini hali kallasini hali oyog'ini hali qo'lini olib kelib mayda mayda bo'lgan jasadni yuvib edi xuddi haligi bo'lak bo'lak qilingan bir tovuqni bunday yuvib hali bir narsaga tovuqqa solganga o'xshab bolasini ana shunaqa qilib kafanlab ko'mgan mana xotirjam edi u bilardi ular shunday bo'lishligini o'zi kimnidir eri shunaqa ketar edi kimdir xotini shunaqa ketar edi kimnidir mol dunyosi ketar edi mana ular ana shu his qilgandi bu narsani biz hozir esa mo'minlar o'ylaymizki bu sahobalar shuncha qiyinchilik bilan jannatni sotib olganda biz ana shu itni sug'orib kirib ketsak deymiz jannatga biz endi hozir aytmayapmiz endi shu o'zingni maydalab tashla yoki o'sha o'zingni olib chiqib otib yubor demaymiz maqsad bu yerda biz o'zi turishimiz yo'lda o'zi agar tura bersak u, u yo'l o'zi kelaveradi biz turishimiz u yo'lni qayerda ekan shunaqa yo'l deb izlab yur demoqchi emasmiz biz ya'ni o'zi haqda tursa odam tabiiyki keladi u narsa o'shanda turib berishlik haqida gapirilyapti hamma narsaga haligi foqolar ruxsati fiqhiy masalalardagi ruxsatni olib bizni odamlar o'sha ruxsatni o'zi din qilib oldi u o'z nomidan ruxsat u shuni tushunaylik biz ruxsatni din qilib olmanglar sobit turish degan narsa bor islomda ruxsati din qilib olinmaydi ruxsat u oxiri chidab bo'lmay qolgan darajada endi iymon ko'tarmay qolgandan keyin bo'ladigan narsa u u bir umr o'shanaqa bo'lib yurilaveradigan din emas vaqtinchalik vaziyatdan chiqib ketishga fursat u ruxsatlar hamma sohada mana buni tushunsak bizga o'zi iymon yo'li aniqlanadi